O, baliq kattaligini ko'ziga limon tiqib qo'yibdi. Bu taniysizmi bu брат ni? Bu kim edi o'zi? Ana Burak Nusretli hech narsa emas. Buni oldida bu adashmasam yo Qatarda, yo ana Birlashgan Arab Amirliklari. Xullas, arabni tayyorlaydi. Уже bo'yniga zanjirlar taqib olganidan ma'lum. Yo yomon, ya yomon kuchli anaqa oshpaz ekan, zo'r narsalar tayyorlaydi. Sousini qilyapti. Sousiga gap yo'q lekin. Barmenni. Bu uchun mana masalliqlarni o'zi tayyorlaydi. Tushunayapsizmi, hamma narsasini tabiiy. Sotib anaqa qilmaydi. Чёткий, gap yo'q lekin. Yeb, shakarmi, tuzmi bu? Tuz. Ustini yoqadi tuz bilan. Tushunayapsizmi? Voy voy voy. Yonib turishini qarang. Ashaqsi zo'r pishadi. Voy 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 voy. Odam degisini keltiradi. keltiradi. Bu rostmi? Chap qo'l deb qo'ydi. Ha.